O, Somsaku. Nima qilyapsan? Somsa yeyman. Boya yeding-ku, to'ymadingmi? Yana yegim keldi, to'ymadim. Qo'rqityordingiz-ku? Yema! Och ofatmisan? Nima qipti? Hey! Namuncha baqiryapsan? Sekin! Oyi, mana buni somsani yeb qo'ymoqchi. Voy. Qorni ochgan bo'lsa yesa yebdi-da, nima qipti? Osh bo'lsin. Shunga ham shuncha baqirasanmi? Bu somsalarni Shohida xolamga olib chiqib bermoqchi edim. Avval o'zimizkilar to'ysin, keyin qo'ni-qo'shnilarga tarqatasan. Oyda bir marta yo haftada bir marta qo'ni-qo'shnilarga bersang bo'ladi qizim. Uf. Har safar biron narsa pishirsang, tarqatishing shart emas. Oyi. Masom seni yeb qo'y. Ochofat. E? Voy jahl qilishini. Nimadir bo'ldimi bunga? Oyi, ha. Menimcha opam Mohir ekani yaxshi ko'radilar-u, nima pishirsalar oilalarga olib chiqyaptilar. Unaqa gaplarni gapirma, hozir eshitsin. Keyin sen bilan yana urishadi. Undan ko'ra olsam sen, yur. Oshxonada yeysan, sariyog' bilan qo'shib. Xo'p. Yur. Shohida xola. Shohida xola. Xola. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Odina. Yaxshimisan? Ahvolingiz yaxshimi, xola? Voy, magnitning bo'ri bo'lyapti shekilli. Shunga boshim og'riyapti. Shuni bilib achchiqqina somsa olib chiqqandim. Voy, choy damla beraymi? Voy, kelaqa. Hozir. Kelaqa qizim. Mohir akang ham tezroq uylansa edi. Va kelinim sherik bo'lib turar. Biram mazali bo'pti. Ilohim qo'llaring dard ko'rmasin. Nech kundan beri g'alati bo'lib yurganimga biron narsa ham pishira olmayapman. Osh bo'lsin xola. Qachondir nimadir yegis kelsa, meni chaqirsiz chiqib, daro tayyorlab beraman, xo'p? Odina qizim, seni kelin qilgan odammi? Omadi chopadi. Rahmat. İlohim baxtingni bersin. Aytganingiz kelsin. Biram mazali. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Odi qalaysan? Yaxshi. Oyi, agar bosh og'rig'ingiz qolmagan bo'lsa, shifokorga olib boraman. Yo'q, shart emas. Mana, Odina ham baraka topsin. Kelib mana, ko'k choylarni damlab, somsalarni pishirib olib chiqibdi. O'zimga kelib qoldim, anchagina. Yaxshi. Mohir aka, choy ichasizmi? Mayli. Voy, xudoyim. Xo'p, somsani ham oyim maqtadilar. Ol buni. Bitta yeb ko'ring-chi. Ol, issig'ida yegin, osh bo'lsin. Osh bo'lsin. Ko'rinishi ajoyib. Zo'ru? Mazali bo'pti. O'zing pishirdingmi? O'zim pishirdim. Yo, menimcha aldayapsan. Nilufarga ham pishirgan bo'lsalar kerak. Kecham o'zim pishirdim. Unda yaxshi. Xolajon, men uyga chiqa qolay. Uyda ishlarim bor edi. Nimadir kerak bo'lsa aytsiz, chiqaman, xo'p? Rahmat qizim. Ilohim kam bo'lmagan. Rahmat. Hay. Tur, kuzatib qo'y. Chiqib ketadi o'zi. Tur. Kuzatib qo'y. Tarelkani olib chiqib beraman, xo'pmi? Xo'p. Yo'ldan qarab o'tgan, xo'pmi? Qizing qani? Shohida panaga chiqib ketuvdi. Nega qadi bularni kech qo'yadi? Qizi bo'lsa ekan dugonasining yoniga chiqyapti desang. Bir nimalar pishirganda qo'shni deb yo'qlab turadi-da. Qizingni bo'yi yetib qoldi. Qadi bliklik chiqavermasin. Mohir ham ko'p katta yigit.
uyat bo'ladi. Mohir, akasi de gapku. Qiziq gaplarni gapirasa? Qanaqa aka? U yigit, bu qiz. Chiqurmasin degandan keyin bo'ldi, tamam. Nima uchun qolib ketding? Bitta narsani tashlab chiqish shuncha qiyinmi? Shohida xolamni mazalari yo'q ekan. Shunga choy damlab berdim. Shu shohida keyinini onangdan ham ko'proq yaxshi ko'rasanmi deyman? Yo'q, dada, unaqa emas. Qachon qarasam, o'shalarnikidasan. Onang bechora bitta o'zi uylarni tozaladi. Qarashi o'rniga qo'shniga choy damlab yuribsan. Menga qara, kirmoshinaga qaragin borib, agar to'xtagan bo'lsa, kiyimlarni yilib qo'y. Bor, xo'p. Namun cho'rshuvras. Shohida kenayini ham yoshlari ancha katta bo'lib qoldi. Qarashib olgan bo'lsa yaxshi-ku. Siz ham bekor xafa qildingiz qizimizni ham. Ota bo'lib tergaganimda, yo'li nomi jim tur. Qiz bola otadan hayiqib turish kerak. Bo'lmasa taltayib ketadi. Taltayadigan ishlar qilmayapti-ku? Bo'ldi, gap tamom, gapni qisqa qil. Choy quy. Voy, assalomu alaykum. Hurmat Odina. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Ovora bo'lsan-da? Nimaga ovora bo'laman? Qo'shnimiz bo'lsiz. Siprib qo'yib degandim. Ha. Yaxshi qipsan. Baraka top. O'g'lim? Voy. Ha, bolam, yaxshi borib kelgin. Xo'p. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Tizimisan, bolam? Yaxshi, rahmat. Voy. O'zim supiraman, bugun yaxshiman. Siz ovora bo'lmang, o'zim supirib beraman. Xohlasangiz ichkari hovlini ham tozalab beraman. Yo, o'zim supiraman. Fizkultura qilib, o'zim supiraman. Mayli, oyi, men bora qolay. Ha, mayli, bolam. Ilohim, yo'llaring bexatar bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Ha, aytganday. Qaytishingda shokolad olib kelgin Odinaga, xo'pmi? Voy, qo'ying, kerak emas. Voy, menga qancha foydasi tegadi, xo'pmi? İşdan qaytishingda, xo'pmi? İşdan qaytayotganda bo'lama. Ha. Yaxshi o'tiring. Bo'pti. Yaxshi borib kel. Ha, qizim. Uyga kir. Yo'q, xolajon, men supirib keyin kirib ketaman. Yo'q. O'zim supiraman. Xo'pmi, bolam? Sen boraqa. Sovqatib qolmagin, boraqa. Mayli. Xo'p, mayli. Yaxshi o'tir. So'rab qo'y. Xo'p. Ma. Rahmat, oya. Olib kelgan shokoladingni Odinaga olib chiqib beruvdim. Rosa xursand bo'ldi. Yo'q. Ha. Yaxshi. Mohir. Oya. Shu. Odinaga uylana qol. Ko'z oldimizda o'sgan. Ota-onasini ham yaxshi bilamiz. Rustam aka yo'q demaydi biz chiqsak. Jon deb qizini beradi. Oye. Odina o'zimi singlimdek bo'lsa. Qo'ysiz-chi. Endi o'zimiz biladigan oila degandim-da. Tanimagan odamni eshigini taqillatishga odam qo'rqadi. Oye,
O'zim sizga bitta zo'r kelin topib qo'yganman. Qidirib qiynalmaysiz. U ham yaqinimizda turadi. Rostdanmi? Voy pismig'i. Nimaga shunda shart aytmaysan? Avval o'zim yaxshilab sinab ko'ray degandim. Kim u? Shu o'zimiz mahalladanmi? Orqa mahalladagi Jalol akaning qizi Mahmuda. Bobosi rahmatli. Bobom bilan sinfdosh bo'lgandilar-ku. Esladingizmi? Ha, esladim. Qara, ularda bo'yi yetgan qiz bor ekanda. Lekin yaxshi oila. Bobay rahmatli tirikligida tez-tez kelib turishardi. Bobay o'tgandan keyin ancha uzoqlashib ketdik. Qara, ertaga xolang bilan suvchilikka chiqib kela qolaylik? Yo'q, oya shoshmang. U avval o'qishini bitirib olsa, keyin bemalol suvchilikka chiqib kelaverasiz. Ha, shunaqa degin. Ha, mayli bo'lmasa, men ham kamko'zlarimni qilib olaman bo'lmasa. Voy. To'y qilishni o'ylasam, biram xursand bo'lib ketaman. Voy, tezroq o'sha kunlarga yetkazsin. Kecha Instagramdan jo'natgan rasmimni ko'rdingmi? Qaysini? Qaragin. O'sha kunga ko'rgan ko'ningizmi? To'xta, mana bunisi. Yoqdimi? Nasi chiroyli ekan. Mana bunisi undan ham chiroyli ekan. Eng yoqqani shunisi bo'ldi. O'shandan buyurtma qilamiz. Chiroyli qilib kiyib yuramiz. Men ham shunaqasidan. Ha, bir xil. Keyin qaragin. Mana bunisi ham juda ham yoqdi. Nimaga menga tirjayib kelyaptilar? Kecha shokoladdan berib yuborgandilar. Ularda ham menga nisbatan iliqlik bor shekilli. Qalaysan Mahmuda? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Seni ko'ra, yana ham yaxshi bo'ldim. Odi qalaysan? Yaxshiman. Mahmuda, senga yaxshi yangiligim bor. Nima ekan? Oyimga sen haqingda aytdim. Voy, nimaga aytasiz? Endi uylantiraman dedilar. Qiz qidirib ovora bo'lmang. Men o'zim yaxshi qiz topib qo'yganman dedim. Xullas, o'qishni tugatishing bilan oyim uylarga sovchiligi boradi. Biz Odina bilan do'konga ketayotgandik. Yur Odi. Uyalganidan qochib ketdi. Ay, boya Mohir aka gapirganlarda shunaqangi hayajonlanib ketdim. Uyalganimdan nima deb gapirganimni ham esla olmayman. Menga qara, Mohir aka bilan qachondan beri gaplashyapsizlar? Bir yilcha bo'lib qoldi. Ismoq, bir og'iz aytsang bo'lmasmidi? O'rta. To'g'risi uyaldim. Keyin mahallada gap so'z bo'lmaydi dedim-da. A meni g'ibatchi deb o'ylading, shunaqami? Unaqa demoqchi emasman. Nega unaqa o'ylaysan? Menga qara. Seni yaqin dugonayman, to'g'rimi? Ha. Mohir aka, ro'para qo'shnim. To'g'risini aytsam, ularni uyi notinch. Yaxshi yashashmaydi. Nega unaqa deysan? Axir, ona bola o'zligi yashaydi-ku. Ona bola shunaqangi urushadi. Sen ishonayotgan Mohir akang onasiga shunaqangi baqiradi. Astag'firlo. O'z onasiga shunaqa baqirsa, xotinini bo'g'ib o'ldirib qo'ysa kerak. Yo'g'i. Unaqa yigitga o'xshamaydilar-ku. Sen oldingda o'zini madaniyatli qilib ko'rsatadi. O'z yigitlar qizlardan ancha ayyor bo'ladi. Shuni bilib qo'ygan.
Assalomu alaykum xolajon. Ke Odina? Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha. Sizdan bir xabar olay deb chiqqandim. Yaxshi qipsin. Muncha chiroyli bular. Ha. Kelinim uchun. Hali yana materiallar olishim kerak. Oyoq kiyimlar olishim kerak. Mohir akang kelinni tayyorgina qilib qo'yibdi. Kelin kim ekan xola? Ana orqa mahalladagi Mahmuda degan qiz ekan. Ha. Mahmudami? Uni juda ham yaxshi taniyman. Bir vaqtlar dugona bo'lganmiz. Rostdanmi? Voy, qanday yaxshi. Ha, dugona ekansizlar. Kelin qilsam, kirib chiqib yurasizlar o'rtoq bo'lib. Xolajon, men bir vaqtlar dugona bo'lganman. Hozir men undan uzoqroq yuraman. Voy. Bu nima deganing? Ah, to'g'risini aytsam, yo'q, Mohir akam yana xafa bo'lib yurmasinlar eshitib. Mayli xola, men uyga ketdim. Yaxshi o'tiring xola. Shoshma, shoshma. Ha, o'tir. Ha, Mahmuda qanaqa qiz? Ha, menga ayt. Nima desam bo'larkan? Haliga unaqa ishlarga aralasha olmayman-da xola. Birovni yomonlamasam, ertaga yana Mohir akam mendan xafa bo'lib yurmasinlar. Qizim, men hech kimga indamayman. Bu gaplar oramizda qoladi. Axir bitta o'g'lim. Baxtsiz bo'lib qolsa chidolmayman. Tushundim xola. To'g'ri xolajon. Siz juda ham yaxshisiz, samimiysiz. Faqat o'zingizga munosib kelin kerak. Lekin Mahmuda bunaqa kelin bo'lmaydi. Tili anchagina zahar. Bir kun uyiga kirganimda shunaqangi uydagilari bilan yoqilashayotganini ko'rgandim. Og'zidan chiqayotgan gaplarni qiz bola uyoqda tursin. O'g'il bola ham gapirmaydi. Keyin shunaqangi ko'p yigitlar bilan gaplashgan. Umuman son sanog'i yo'q. Voy. Voy toba. Toba qildim. Ha, Mohirni ko'zi qayoqda ekan? Voy toba. O'g'limi aqlli yigit, qistalashda adashmaydi deb o'ylagandim. Ah. Mohir akamni oldida o'zini muloyim qilib ko'rsatsa kerakdir-da. Mohir akam ham ish bilan ovora bo'lib kuzatmasa kerak uni. Voy, yaxshi ham aytding. Asal qolsa kelin qilmoqchi bo'lib o'tirgandim. Xoliga xolajon. Sen hech ham xavotir olmagin. Bu gapni hech kimga aytmayman. Xo'pmi? Mayli xolajon, men chiqa qolay uyimga. Agar biror bir ishingiz yoki yumushingiz bo'lsa aytsangiz, qilib ketaman. Rahmat qizim, boringa shukr. Oyini so'rab qo'y. Mayli, yaxshi o'tiring xola. Mayli qizim. Yana chiqib turgin. Voy to'ba. Odam olasi ichida bo'ladi degani shu bo'lsa kerak-da. Astag'firulloh. Keling oya. Sen bilan yoqtirgan qizing haqida gaplashmoqchi edim. Xo'p. Eshitaman. Men u qizni surishtirdim. Qisqasi bizga to'g'ri kelmas ekan. Nimaga to'g'ri kelmaydi oya?
Axir, aqlli, yaxshi. Shoshma. Sen qizlarni yaxshi bilmaysan. O'zini sipo qilib ko'rsatib, aslida nayrangi 40 tuyaga yuk bo'ladi. Qisqasi bolam, u qizga uylanishiga men rozi emasman. Oye, shoshib qaror qabul qilmay. U yaxshi qiz. Bo'ldi. Gapimni qiqmagin. Oye, siz meni taqdirimga yuzaki qarayapsiz. Kimlarnidir gapiga ishonib, meni ko'nglimni hisobga olmayapsiz. Bo'ldi. Men bilan olishmagin. O'sha qiz seni rosa boshingni aylantiribdi-da? Agar shu xonadonga kelin bo'lib keladigan bo'lsa, onang o'sha kundan boshlab yo'q deb o'ylagin. Tushundingmi? Oye. Oye. Doktor, nega mendan qochib yuribsan? Telefonlarimga javob bermayapsan. Shu yerda to'xtataylik. Biz bir-birimizga to'g'ri kelmas ekanmiz. Tushunmadim. Nimaga endi to'satdim? Men o'ylab ko'rib shu qarorga keldim. Shunaqa degan. Hech bir sabablasiz, o'z-o'zingdan-a? Aytyapman-ku, o'ylab ko'rdim deb. Mayli. Nima ham derdim. Zorimiz bor, zo'rimiz yo'q. O'zing bilasan. Men ahmoq. Senada onamga qattiq gapirib yubordim. Onasi hurmat qilishni o'rganing. Farzand hech qachon onasi bilan tortishmaydi. Sog' bo'ling. Hammasiga o'zim aybdorman. Bir qiz shunchaki o'yinchoq qilib tashab ketdi. O'yin bekordan bekorga bo'lmaydi demagan ekanlar. Baxtli bo'ling. Ko'p yashang. Ko'p yashang. Baxtli bo'ling. Qizim, sen ham biror niyat ayt. Kenanga. Baxtli bo'ling. Xush kelibsizlar. Men hozir choy olib kelaman. Yaxshi o'tiringlar. Rahmat. Bor. Sen kenanga qarash bor qizim? Yo'q, endi bundan buyog'iga Odinaxon mehmon bo'lib keladilar. Baraka topsin. Ancha yordami tegdi. Shunday qizni tarbiyalaganingizga sizga rahmat. Salomat bo'ling. Endi ko'zdagi qo'shnimiz. Yordami tegsa tegibdi-da, qizim?
Yon qo'shni jon qo'shnimiz har holda. Rahmat. Biz ham xudo xohlasa to'ylaringizda qarab turmaymiz. Ay, rahmat. Odina, nimagadir seni to'yda ko'rmadim? Ko'rmading yo ko'rmay qoldimmikin? Odina to'yga bora olmagandi. Aksiga olib oshqozoni og'rib qopti. Shunga bora olmagandi. O'zi bilinib turibdi, ranglari ham ancha olinib qopti. Hozir yaxshimisan, Odina? Yaxshi, rahmat. Bor, bora qolgin, keyinga qarash bor. Baxtli bo'lishsin, ha. Ilohim. Yangi kelinni tushirib olib, mazza qilib o'tiribsizmi? Oyog'ingizni uzatib. Ha, Xudoga shukr. O'tiribman, mazza qilib. Qo'limda hamma ishlarimni oldim. Mana, yelib yugurib choylarni damlab yuribdi. Ha, bizaga ham nasib qilsin, ilohim. Aytganingiz kelsin. Sevar. Masha. Shirinli shirinmi yoki sen shirinmisan? Uyaltirmasangiz-chi? Ha, demak, shirinli shirin. Yo'q. Aniq. Bering bu yoqqa. Ey. Hazillashdim, yey. Men hozir ishga ketaman. Xo'p. Yana oyimga hamma ishlarni qildirib o'tirmagin? Yo'q. Men oshxonani hech kimga berib qo'ymayman. Bilasiz u? Faqat oshxonanimi? Yo'q. Faqat oshxona emas, sizni ham. Yo'q. Jinni. Aytgancha, bugun ishdan kechroq kelishim mumkin. Voy, nimaga? Ertaroq keling, tuman. Bo'pti. Oxli keling. Qop. Hech kimga bermaymanmish. Ko'rsataman hali senga. Kecha kelib, Mohir akam egallabdi. Necha yildan beri sevaman-ku. Uni deb biror yigit bilan gaplashmadim. Qanchasini rad etdim. Mohir akamdan boshqasi menga kerak emas. Odina? Odina? Hoya. Yaxshimisan qizim? A? Nega indamasdan chiqib ketding? Yana oshqozoning og'riyaptimi? Ha, biroz og'riyapti, oya. Voy. Bo'lmasa tur, keyin doktorga borib kelamiz. Bo'la qol. Yo'q. Shart emas. Avvalgidan ancha yaxshiroqman. Bo'lmasa turdi, issiq-issiq choy ich. Yaxshi bo'lib qolasan. Sovg'itgandir qizim. Aytmoqchi, Odina, kelin senga shirinlik berib yubordi. Chiq, yeb olasan. Xo'p, oya, hozir chiqaman. Bo'pti, choy damlab turaman. Chiqa qol. Jin ursan. Pishirig'ing boshingda qolsin, suv ilon. Voy bu. Xormi? Voy. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat. Tuzalib qoldingizmi? Rahmat. Ancha yaxshiman. O'zingizcha ancha o'rganib qoldingizmi? Ha, o'rganib ketdim. O'zimniki qilib oldim. Ha, yaxshi. Endi ko'cha supurayapsizmi? Yangi kelinlar ertalabdan supuradi shekilli. Endi Oyjon juda mehribonlar-ku, bilasiz. Uxlang, vaqtli turmang dedilar. Mohir akam ham kun sovuq, kunni issiqda chiqasan deb chiqarmaydilar. Yaxshi. Shunga kunduzi chiqyapman-da. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Ah, aytgancha, Instagram sahifangiz bormi? Ha, bor. Futbloggerman. Yo'g'e? Turli pishiriqlarning retseptini qo'yaman.
O'zim ham blogerlikka qiziqaman. Rasmlaringizni ham qo'yasizmi? Mohir aka mindamaydilarmi? Yo'q, endi jo unaqa ochiq sochiq kiyinmayman de shunga. Ha. Uni ustiga kuzatuvchilarim faqat ayol qizlar. Bilasiz-ku, futbol blogerlarda shunaqa bo'ladi. Ah, unda menga Instagramingizni bersiz. Telefon raqamingizni ham bersiz. Bo'ldi, xo'p. Hozir. Mana qarang, obuna ham bo'lib qo'ydim. Bu raqamim. Bo'ldi. Rahmat. Nima yordam kerak bo'lsa, mendan so'ravering, xo'p? Bo'ldi, rahmat. Bo'pti, xo'p. Mayli. Mayli, yaxshi boring, charchamang. Mohir aka? Shu qo'shni qiz Odina sizni sevmaganmi mabodo? Endi o'zimni sinim deb bo'lib qolgan qo'shnidan ham qizg'angan. Bilmadim. Qanaqadir menga qarashlari, gapirishlari g'alati. Senga shunaqa tuyulgandir. Xayolingdan u go'yo butun dunyoni qizlari men bilan sevishgan. Menga yetisha olmagani, ishxonadagi qizlar ham faqat meni ko'rish uchun ishxonaga kelishadi, ishlashga emas. Shunaqami? Ha, shunaqa. Tovba. Ko'zingizga qarab to'g'ri yo'ldan yuring, tushundingiz? Agar bir nimani sezsam, ko'rasiz. Bo'ldi. Xo'jayin, bitta uzun chizuv chizib bersang, ishga o'sha chizuvdan boraman, uyga ham ishdan keyin o'sha chizuv bilan qaytib kelaman. Bo'ladimi shuna qilsak? Kulyapsizmi ustimdan? Men to'g'risini aytyapman. To'g'risi. Qaramang hech kimga. Xo'p, bo'ladimi mana shuna qilsak? Bo'ladi. Qaramang. Xo'p. Xo'p demasam qutulmayman shekilli. Hali ko'rasan, kuningni ko'rdim. Tug'ilganingga pushaymon bo'lasan hali. Alo, eshitaman. Mohir, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Do'stim, Telegramingga bir narsa tashab qo'ydim. Facebook, Instagramlarda tarqalib ketibdi. Ey. Hech u odating qolmadi. Bilasan-ku, men uncha qiziqmayman Instagram, Facebook, Telegramlarga. Sen avval ochib ko'r. Mabodo suratdagi qiz ayol emasmi? Sen iflos. Shunaqa misan hali? Menga gapiryapsizmi? Nimani aytyapsiz? Mana bu nima? Nima bu? Ay bolam, ayollik xizmatini ko'rsataman. Murojaat uchun. Meni
Men raqamimmi? Bu men emasman? Yo'q ol uyimda. Yo'q, men emasman. Hozir o'ldirib qo'ymasimdan chiqib ket. Hey, ishing joyidami? Nima deyapsan? Oye, keyin tushuntirib beraman. Hozir mana bu uydan yo'q olsa. Bu nima deganing, Mohir? Men buni birinchi marta ko'ryapman. Chiqib ketyapman. Hey. Voy to'xta. Hey, to'xta. Hey, bolam, bu nima qilganing? Hey, qo'rbor kelinni, qo'y. Bu nima qilganing axir? Voy, bunaqa narsalarni o'ylashlar. Meni g'ururim yo'l qo'ymaydi. Unaqa qilma. Men bolam, unaqa qilmagin. Mohir, qo'y. Qarshiqqa. Mohir, nima qilding? Nima qilding? Shu sovuqda bu nima qilganing? Ammo qo'shnilar eshitsa nima bo'ladi? Voy, meni sharmanda qildi. Bu keliningiz meni sharmanda qildi. Men bu narsani kechira olmayman. Voy, Mohir, bunaqa qilmagin, og'irroq bo'yin. Oye, bunaqa bo'lganda ko'ra uylamaganim yaxshi edi. Hey, to'xta. Mohir, to'xta dedim, Mohir. Oyijon. Bu rasmlarni men tarqatmaganman. Kimdir tuhmat qildi menga. Menga qara. Sen ahmoq qizga necha marta aytdim? Rasmlaringni hamma yerga qo'yaverma. Do'st bor, dushman bor, kimdir issiq sovuq qilishi mumkin dedim. Mana oqibati. Sen emay bin bor. Telefon olib qo'ygin degandim senga. Bermagin degandim. Xotir olaman. Begona joyga beryapmiz deding. Mana oqibati. Sharmanda bo'ldik biz, sharmanda. Kuyovam ahmoq bola ekan. Yaxshilab surishtirmasdan shu sovuqda qizingizni itik sudrab ko'chaga olib chiqib tashlabdi. Ha? Mamlaqa xabarlarni ko'rgandan keyin o'zini boshqara olmaydi odam. Buni tagiga yetish kerak. Kimga kerak bo'ldi ekan mana qizimning oilasini buzish? Nima qilsak bo'ladi? Rasmlarni kim tarqatganini bilish uchun nima qilsak bo'ladi dadasi? Buni bundoq qo'y bo'lmaydi. Kerakli joyga murojaat qilamiz. Qani Sevir, oldimga tush. Yur. Telefonni ol. Yur qo'llaring. Yur qizim, hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir. Hozir. Assalomu alaykum, keling. Odina Tojiyeva shu yerda yashaydilarmi? Ha, shu yerda yashaydi. Tinchlikmi? Odina Tojiyeva kim bo'ladi sizga? Qizim bo'ladi, tinchlikmi? Qizingiz Sevara Jo'rayevaning suratlarini ruxsatsiz ijtimoiy tarmoqlarda uning sha'niga dog' tushiruvchi so'zlar bilan tarqatgan. Odina Tojiyevani tergovga olib ketishimiz kerak. Adashmadingizmi ishqilib? Meni qizim bunaqa ishlar qilmaydi. Uni qo'lidan ham kelmaydi. Qolgan idorada gaplashamiz. Qizingizni chaqiring. Voy. Hozir. Odina? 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 Oyi. Ha, oyi. Qara. Tinchlikmi? Odina Tojiyeva, biz bilan idoraga ketishingiz kerak. Shohida opa? Shohida opa? Shohida opa? Hozir. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz opa? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Shohida opa, oldingizda juda ham uyatliman. Men ham qizimni bunaqa ish qiladi deb hech ham o'ylamagandim.
Keçir olsayız, keçireyim bizni. Hiç kaçan keçirmeyim ben. Beva başım bilen katta kigen oğlumunu ne hasratlar bilen toy kigendim. Bir çora kelinimi yama atılı kılıp oğlumunu başını eğip koyduylar. Tağınam, kaynana kaynateyizi hürmat kıldım da bu masakü mahallede şarmandaylarını çıkarken bulardım. Ben Adina'nı kızımdayı görürdüm. Hatta bir vaxtlar oğlumga kelin kılış niyetim ham yokmasıdı. Bir hudanı özü asırat cadıgardan. Nama desezem haksız apı? Benim kızımı buna kalıgını bilmegendim. Dadası niyem şu vakiyelerden kegin mazası bu mu yaptı? Kızımı yüzü yiyem karam yaptı. O ziyan bundan katlık pişeyman buldu. Katta cariyemanı amallab tolav aldık. Lekin artık bir yerlerde kal almayımız. Uyunu sattık. Koçup git yapmış apı. Sizden razı rızalık zora yanı çıktım. Bizni keçirin apı. İltimos. Ahmoq qiz. Necha yillik oqibatimizga dars ketdi ya. Adinaning qo'lidan shuncha yomon ishlar keladi deb o'ylamagandim. Sevar. Oldingda uyatlima. Meni kechir. Ishonch bo'lmagan oila uzoqqa bormaydi. Yo, to'g'ri. Lekin men ham o'sha paytda suratlaringni ko'rib oluvdi yondim. Nima qilayotganimni bilmay qoldim. Keyin barini boshlamoqchiligim. Mana bu gul senga. Qara. O'zingga o'xshagan chiroyli. Aloqa. Bo'pti. Lekin menga va'da bering. Nima bo'lgan taqdirda ham har qanday muammoni birgalikda yechamiz. Tinchlik bilan hammasini hal qilamiz. Bir-birimizni eshitamiz. Tuhmatlarga ishonmasdan. Aniq mı? Va'da beraman. Bo'pti. Bu senga. Ha. Dadilar bilan ham gaplashdim. Hammasini tushuntirdim. Ular ham tushundilar. Ota-onalarimiz yarashishimizga qarshi emas. Men ham. Senchi? Kechirasanmi? Bilmadim. O'ylab ko'raman. Bo'pti, kechirdim. Ketamizmi? Uyimizga ketamizmi? Yuri. Yuraqa. Qolinglar. Hozir. Anqaymalari. O'tir mashinaga. O'tir. Thank you.
qirolicham ko'chaga chiq. Qirollar. Mohir aka, keling rasmga tushaylik. Hozir. Qarang-qarang, zo'r chiqyapti. Qani? Qani? Ko'ringchi. Zo'r chiqibdi. Endi buni Instagramga qo'yaman. Nima? Qazilashdim. Endi o'zim ham Instagramga rasm qo'yishdan qo'rqib qoldim. Shunaqa degan.